ayollar женский tomonidan noxush hid chiqqanga tabiiydor bo'ldi, muammo yo'q, hammani uyida bor narsani aytaman, lekin aytib o'tishingiz kerak edi, nimani hidi, nimani hidi, baliqni hidimi, boshqa narsani hidimi, shuni ham aytib o'tishingiz kerak edi, tushundingizmi? Mana пищевая содаni olasiz, baraka top gör, tushundingizmi? Пищевая содаni olasiz, bir osh qoshig'ini 1 litr iliq suvga, ya'ni tushundingizmi, iliq suvga kuymaydigan darajada o'tirgan paytingiz kuymaydigan pishpilda qo'yib qolmasin, yana shuning uchun issiq suvga solinmaydi. Brosh qoshiqni 1 litr suvga solasizda iliq suvga aralashtirib o'tiraydigan vanna qilasiz, chayasiz ostingizni, tushundingizmi? Yaxshi обработка qilib chayasiz. Xo'p deng, aytdingizmi? Ha, qarang, sizga noxush hidlar yo'qoladi, grippok, har qanday женский kasallik tashqi tomondan yo'qoladi. Gemoroyingiz bo'lsa, gemoroylar yo'qolib ketadi. Erkaklar shu usulni qilsangiz, ayollar shu usulni qilsangiz, tashqi gemoroyingiz ham yo'qoladi. Prostatitingiz ketadi. Hayz sikli buzilgan payti agar o'tirsangiz, hayz keladi. Homilador ayollarga mumkin emas. Ayt, qo'yay, tushundingizmi? Xo'pmi? Ay, boring, aytganini qiling.